jangovar bir bo'lga mos ikkita jamoa harakat qildi. Albatta bu bugungi kungacha mag'lubiyatsiz kelayotgan jamoalar edi. O'shaning uchun ham har bir jamoa bor kuchini o'yinda tashlab jangovar o'yin tezkor olaverdi. Kurashlarga boy juda ham ko'p bo'ldi va albatta bugun g'alaba qozondi. Qolaversa nasab jamoasi shakllangan har doim qarshida o'sha akademiyasi bor, yaxshi o'yinchilar yetishib chiqqan, hamisha qiziqarli bo'lgan, ularga qarshi o'ynash Berdiyev har doim jamoani shakllantira olgan yoshlar bo'lishiga qaramasdan albatta bugungi o'yinda yutganimizdan xursandman va qolaversa o'yinni jahon orqali bizning muxlislarimiz Olmaliqda ko'rgan futbol muxlislariga minnatdorchiligimni bildiraman. Nimaki hozir ham yechinish xonasiga kirib bunaqa iltimos qilishdi. Milliy masalan Olmaliqda televizion orqali o'yinlarni nimaki pandemiya sababli stadionga kirish olmayapti. O'shaning uchun ko'proq takrorlashini xohlashibdi. Bu juda ham quvonarli. Bu menimcha futbolchilarimizning mehnati va fursatdan foydalanib yigitlarga minnatdorchilik bildirmoqchiman. O'yin boshlangandan to oxirgi daqiqalargacha masalan kurashishdi va o'z oldimizga qo'ygan maqsadga yetdi va g'alaba qozondi. Xursandmiz. O'z joyida albatta befarq bo'lmagan insonlarga, rahbariyatga minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. O'yinda Ro'zg'olbekov ikkinchi bo'limda ikkita tezkor o'yinchini tushirishi, Kenjaboyev bilan bozor tushgandan keyin tayanch zonasiga o'yinchilar sal charchab qolgani bilinib qolgandek bo'ldi. Yo'q, Dilshod Jo'rayev bilan haqiqatdan ham Dilshodning tezligi yo'q. O'shaning uchun ham bozor bilan Kenjaboyev chiqishgandan keyin Sardor Rahmonov tushirdim, Dilshod chiqardi. Nimaki o'sha tayanch joyi sal bo'shlik ko'rinib qolindi, lekin uddalashdi. Menimcha chiqqan o'yinchilar ham masalan o'yinni kuchaytirishdi va yo'qolib qolishmadi, o'z hissalarini g'alabaga qo'shishdi. Albatta shunaqa bo'lishi kerak, bir-birligini to'ldirishdi. Keyin birinchi shu dastlabki o'yinlarda zona juda ham yaxshi o'ynadi. Hozir uni jarohati jiddiy emas. Yo'q, u tayyor, lekin haqiqatdan ham jarohatdan chiqib o'sha mashg'ulotlarda ishtirok etyapti, o'yinga tayyor edi. O'shaning uchun ham bugun Bobur bilan nishotib qo'ydi o'rtani. Endi albatta raqibdan kelib ham o'ynaladi. Bunaqa paytda o'rtani markazni almashtirib bo'lmaydi, har doim rotatsiya qilib bo'lmaydi. O'shaning uchun ham oldingi o'yinda masalan yomon o'zligini ko'rsatishmadi. O'shaning uchun ham bugun ularni qoldirdim, lekin hali sezon mana bugun ham sanjaram masalan mazasi mobil sojo albatta o'yinlar ko'p уже yo'g'i 4 kundan keyin yana o'yin suvda qanaqa tur rotatsiyalar ham qilamiz. Albatta yil oxirigacha hammasi o'z jamoamizga masalan g'alabaga o'z hissasini qo'shib qo'yaman. Oxirgi savol o'sha biroz o'yin zoshi shu mavzu Tursunov jarohati qaydan dedi. Endi Sojon qanaqadir o'ynaydi masalan o'yinda. Bu bo'ladigan narsa nimaiki bil bo'lmaydi. Shu maydonga o'yinni oldin o'zini yaxshi his qilyapti, lekin o'yin davomi boshlangandan keyin qanaqadir o'ynaydi. O'zini yomon his qildi, o'shaning uchun ham omonlikim o'yinga juda ham yaxshi kirishgan. Jiddiy jarohat. Yo'q, jiddiy emas. Endi o'sha nimadir yeganmi, endi bil bo'lmaydi hozirgi kunda. O'sha ko'ngil aynashi qanaqadir yanada o'ynashga imkon bergan. Jamoa mag'lubiyat ketyapti hozirgi kunda. Albatta, tabiiyki bosim bo'ladi jamoaga. Bunaqa holatlarda qanchalik tayyor kelibsizligi o'yinlarga. Olamor davomli bo'lsa, qolaversa mana shunaqa maydonga chiqqandan keyin kurashish kerak. Hech qachon sag'al o'sha golni o'tkazib yuborganimizda azgina o'zimizga
ana kadar boşluğu veriyordu. Tezli gol otkızı vardı. Futbol şuna kazı, maşına kazı oyunda cüzde kop boladı. Ola verirse hava hararatı bundan ki ağzı bugün yakışı bugün olsa uzağa koşuyor, yurttaki hanada boladı. 40 gradis, 45 gradis boluşu mümkün. Her bitti oyunda ciddi tergerlik olup, şuna kazı oyunda başından ahir geçen kuraş işgeri oldu. Fakat hemen arsası var. Uşa tergerliği, uşa hakış avalan var. Futbol piyada yürüp hiç kim yürüdü olmaz. Şu an için hem yürüyüş gibi. Evet. Evet. Evet.